10-a 20. Ko'rib ikki этаж. Полный 100% подвал, garaj ham bor. Yan boshida пожарный ход ham bor. Свет dan, suvdan, gazdan muammo yo'q. Kirganingizda shunday garajga zo'r mashinangiz ketib turadi. Bu yerga bemalol ikki mashina ketadi. A yerda suvni счётчик i, suv nasos, bu yon tarafdan uyga kirib ketsangiz ham bo'ladi, to'g'ri. Ko'rib turganingizdek, подвал imiz полный, hamma yerimiz kafer qilingan. 100% тёплый пол larga ega. Bu yerimizda котёл sistemalari joylashtirilgan. Bu yondan bog'cha ketasiz. Ko'rib turganingizdek, летний кухня. Bu yerda зелёный zona, u yerda летний hojatxona. Полный 100% hamma yeri bitib turibdi. To'g'ri kirasiz, yashaysiz hazrat. Keling endi, siz el tarafidan uyning ichiga kiramiz. Manzilimiz Avtoshopning yonida, Sputnikka kiradi bu yerimiz. Shu лестница dan chiqamiz. Akvariumlar bilan eshigimiz tayyor holatda. Bu yerga kirganimizdan keyin dalon birinchi o'tiribdi. Oyog'imizdagi gilam, потолок larimiz chiroyli qilib ishlangan, lyustralar qo'yilgan, bu yerda esa умывальник ingiz. Bu yon tarafa garderob joylashtirib berasiz. Ko'rib turganingizdek, remontimiz аккуратный, chiroyli qilib qilingan. Chap tarafimizda zali gilamlar to'shalgan, lyustralar, потолок lar ajoyib ishlangan. Elektrik ishlarini gap yo'q. Полный чётко deb pulni ayamanlar. Ko'rib turganingizdek, pardalar qo'yilgan. 2-3 xil lampalardan qo'yib tashlanadi. TV zonasi. Endi bu yerdan chiqsak, bu yerimiz koridorcha. Bu yoqdan подвал ga tushib ketilinadi. Bu tarafdan esa ikkinchi этаж ga chiqib ketamiz. To'g'rimizda esa кухня ngiz bo'ladi. Sizni кухня ngiz. Ko'rib turganingizdek, кухня mebellar ham tayyor. Lyustralar, потолок lar ham o'zgacha. TV zonasi deysizmi, холодильник i, gaz plitasi, вытяжка si, bu yon tarafda умывальник ingiz, bu yerda микроволновка si и духовка si. Hamma narsasi tayyor. Sizni kelishingizga tayyor bo'lib turibdi. Чётко bo'lib. Bu yoqdan davom etadigan bo'lsak, birinchi этаж li санузел i. Ya'ni санузел imiz ham tayyor, 100% tayyor holatda. Ko'rib turganingizdek, hamma sharoiti bor. Birinchi этаж da спальный eng kerakli narsa. Birinchi этаж da ko'p hovli joylarga boramiz, birinchi этаж da спальный yo'q. Bu yerda birinchi этаж ni kollektorlari, тёплый пол ni. Ko'rib turganingizdek, eshigimiz ham yaxshi, sifatli eshiklardan qo'yilgan. Keling, endi ikkinchi этаж ga chiqamiz. Ikkinchi этаж ga chiqishimiz bilan shunday chiroyli qilingan. Ko'rib turganingizdek, nima deysiz? Lyustra. Ikkinchi этаж ga chiqqanimizda ikki dona спальный, ikki dona zali bor. To'g'rimizda санузел. Ikkinchi этаж da ham санузел i tayyor. Вытяжка lari, дымоход lari, форточка lar ham bor. Bu tarafda ham bir спальный. Bu спальный pastdagi birinchi этаж dagi спальный ning ustidan tushgan. Bu yerdan ham shu kollektorlar shu yerda, тёплый пол ni. Bu yonimizda esa katta спальный. Bu спальный miz esa кухня ustidan tushgan. Ko'rib turganingizdek, hamma sharoiti tayyor. To'g'ri, kiyim-kechagingiz bilan kelasiz, mebel sebelingizni olasiz, kelib yashayverasiz. Bu yoqda zalimiz bor. Kattagina zal. Zalning o'zini balkoni ham bor ekan. Bu yon tarafa 3D обой dan urib beribdilar TV zona. Bu yerda yumshoq mebellarni qo'yib qo'ysangiz, чётко bo'lib turadi. Bu yon tarafda yana balkoni. Ko'rganingizdek, balkon ham bor. Endi bu eshigimiz chiroyli, yaxshi, sifatli ishlardan qo'yganlardan ko'rib turganingizdek, uyingizga mos qilib. Bu tarafimizda esa yana bir zali bor. Bu zalimiz ham kattagina zal. Обой lar обой qilingan, oyog'imizdagi gilam, pardalar, lyustra ham ulusidan qo'yib beribdilar, потолок lar ishlangan, гипсокартон bilan, натяжной потолок emas. Дымоход lar qo'yilgan, отдельно alohida. TV zonasi. Xullas, hovli joyimiz 200 metr kvadrat, ya'ni 10 a 20, yonboshida пожарный ход ham bor. To'g'ri mashinangiz kiradi garajingizga, подвал ingizga. Ikki mashina ketadi indamay. Pulni keladigan bo'lsak, 157 900 dollar. Ne deydi? Yetami? Kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Sizningcha pulni arziymi, arziymi? Menimcha arziydi, стоит. Agar bu hovli joyimiz sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi telefon nomeriga telefon qilib, bizlarga aloqaga chiqing. Obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.